Assalomu alaykum, qalbi pok vatandoshlarim. Mana bugun juma ayyomi 23-yanvar kuni prezident janoblari tashrif buyurarkanlar. Hamma Gulranoni gapiradi. Hamma taftish o'zi gapiradi. Gapirmagan insonlar qolmadi. Bizani hayotimizdagi suv, gaz, svet, suvlarni oshishini hech kim gapirmaydi. Birov bir narsa qilib qo'yibdi desa, million просмотр bo'ladi. Lekin ko'z o'ngimizda bo'layotgan narsalarga anaqa qilishmaydi. Hozir shundan foydalanib, mana har anaqada prezidentimiz islom sivilizatsiya ochildi-yu, islom sivilizatsiya tomoshalar zali markaziga aylandi. Mana hozirda endi mana odamlar shu qayerdan odam kelsa sivilizatsiyaga keladi. Biza prezident janoblarining yaqinlariga ham yo'l olmaymiz. Dardimizni aytolmaymiz. Yana man tushunmadim. Bundan keyingi hayot qanaqa bo'ladi? O'z tasavvurimga ham keltira olmayman. Sababi narx-navo oshib yotibdi. Да, Yevropa standartlariga moslavamiz deydi. Xo'p, biz rozimiz. Lekin Yevropa standartlardagi 3000 dollar, 5000 dollarlab oylik berib qo'ysin, ana undan keyin oshirsin. 105 milliard Amerikaga anaqa nima investitsiya qilishibdi. O'sha 105 milliardga bizani o'zimizda qancha zavod, fabrikalar, har xil maishiy sexlar, hamma narsa qilish mumkin edi-yu. Bizani O'zbekiston o'zi investitsiyaga zor bo'lsa-yu, lekiniga bizani davlatimiz xalqni o'ylamasdan turib investitsiyani Amerikaga, qudratli Amerikaga tikishsa, ha, O'zbekistonga bo'lmasin, O'zbekistonni mulki O'zbekistonga bo'lmasin. Mana mani ahvolim, bitta jempirdaman. Mana ahvolim, nima qilishim kerakman? A, prezident janoblari, necha marta chiqdim, o oyoq qo'limni boylab qo'yib, 5 metr masofadan gaplashin dedim. Mana bugun Olmazorga yana tashrif buyuryaptilar. Bizni man 9 yil prezidentga murojaat qilib, kosam oqarmadi, baraka topmadim. O'z xalqini manfaatini o'ylamagan samolyotda u yoqdan bu yoqqa prezident janoblari uchib kelsalaryu, xalqlaridagi ichidagi bo'layotgan narsani bilmasalar, bu qanaqasi? Manga topib beringlar, konstitutsiya sizniki, bizniki, hammamizniki, barchamizniki deb shior qilib, faqat inson huquqi himoyasiga ishlaydi dedi. Qani o'sha bekinib olganlar chiqsin bu yoqqa, xalq himoyasi uchun konstitutsiya ishlaydi deb. Ha, zo'r qilib anaqalar qilishdi, muzikalar qo'yib, konstitutsiya sizniki, bizniki deb. Qani o'shalar bekinib olganlar, xalqni zarariga qo'l ko'tarib ovoz beradiganlar? Qonun yaxshi tomoni amaldorlar uchun ishlaydi, salbiy, yomon tomoni fuqarolar uchun ishlaydi. Nima qilishimiz kerak? Prezidentga tashrif etishadiki, tashrifi o'zini anaqasi bor, yo'li bor, qabuli bor. Iya, biza prezidentga man portaldan necha marta murojaat qilganman, prezident bilan uchrashuv tashkillatib, amaliy yordam beringlar deb. Qachon bizani prezident eshitibdilar? Qachon o'sha portaldan o'qibdilar? Essiz binolar, bu xalq qabulxonasi ochildi, essiz bino, essiz ularga ketgan oyliklar. Biz chirqirab o'tiraveramizmi? Qachongacha shunaqa davom etishi mumkin? O'lib ketganimizdan keyin keragi yo'q hech narsa. Prezident janoblari agar shuni ko'rayotgan bo'lsalar, bugun tashriflariga jon jahdim bilan chiqishga harakat qilaman и keyin bundan keyin ham prezident janoblari bilan ko'rishishga harakat qilaman. Agar ko'rishmasalar, bilmadim endi. Amerika qudratli davlatga, Davosga boryaptilar, chet ellarga boryaptilar samolyotda uchib. Olmazor tumani ikki qadam. Mana bugun ham kelyaptilar. Nimaga xalq bilan ko'risha olmaydilar? Sabab? Xalqni bitta ahvolini, abgor ahvolini ko'rib, man xalqni shu ahvolga keltirib qo'ydimmi deb anaqa qilarlarmi? Nimaga? Yoki o'zlari aytadilarmi, man kelayotganimda hech kimni yo'latma, tinch kelib ketdik, hech bir inson, fuqaro mani yaqinimga yo'lamasin deb aytib qo'yganmilar tumanlarga? O'shaning uchun o'tkazishmaydi, yo'latishmaydi. Qachongacha bunaqa davom etishi mumkin? Dod deymiz, faryod deymiz, nola qilamiz. Qachongacha? Mana ahvol. Man bu jempirda o'tiribman. Bularni xotini-yu, singlisi-yu qavat-qavat shuba, брендовый magazinlardan kiyinishadi. Biza kambag'allar jempir kiysa ham bo'ladi, qishda qahraton qorada, a? Biza ham yashagimiz keladi. Hayot bir marta beriladi, 10 marta berilmaydi. Любой inson yashagisi keladi. Qachongacha bunaqa davom etishi mumkin? Gulra'no ishi, qo'yaveringlar u Gulra'no ishini sud hal qiladi. Hammasi uchun qonun bor, uni hal qiladi. Gapirmanglar. Qo'linglardan kelmagandan keyin zarar tegizmanglar. O'g'li, qizi, o'g'li bor, o'ylab gapirsin. Mani gapim. Taftish o'zi qamashdi. Unda voy gapirmagan odam qolmadi. Voy mana bitta gapirib olay deb hammasi chiqdi fikr bildirishga. Fikr bildirmasdan o'zimizni mana bu qiyinchiliklarni, narx-navolarni, limitlarni gapirishmaydi. Nima uchun? Tili yo'q unaqa payt. Mard bo'lsa gapirsin, limitlarni yo'qotinglar, xalqqa yengillik beringlar, arzonlashtiringlar deb. Yevropa standartiga, agarda Yevropa standartiga qiladigan bo'lsa, Yevropada oylik palon pul, yevroda, dollarda. A bizada so'mda arzimagan 1 millionga bitta setken to'lmaydi. Ya? Qachongacha yalinib abgor bo'lib o'tib ketamiz? O'zbekistondagi bu mulki o'zini xalqiga bo'lmay begona davlatga chochasizlarmi? Amaldorlar, Xudodan qo'rqinglar. Xalq zarariga qo'l ko'targaninglarda o'ylanglar, ertaga keyingi avlodga nima deymiz biza? Bizni qo'l ko'tarib tasdiqlovdik deysizlarmi? Yeyotgan oyliginglarni halollab yeylar. Xalqqa azobga qo'ymanglar. Qachongacha dod qilamiz? Tarmoqga hech kim chiqmaydi. Uni masalasi hal bo'lsa. O'sha masalasi hal bo'lmaydi. Yuradi, yalinib, yolvorib, oxiri tarmoqga chiqadi. Qachongacha shunaqa davom etishi mumkin? Hozir уже kambag'al emas, qashshoqga aylandi. Yana emishki, anaqa nogironlarga anaqa pul beriladi. Ya, nogiron qayerdan anaqa bo'lsin, kommersant bo'lsin, biznesmen bo'lsin. Физически sog'lom, qo'lida puli borlar bir ishni eplolmayapti. Qayerdan bo'lsin? Bundoq qaraganda, qayerdan? U bechoralar millioner bo'lib ketadimi? Keyin aytasizlar, voy, вообще bizada kambag'al qashshoq yo'q, hammasi millioner deysizlarmi? Ha? Xudodan qo'rqinglar, bandalarning yuziga qarashga, fuqarolarning yuziga qarashga uyalinglar hech bo'lmasa. Biza konstitutsiyani jalb qilganimizda inson huquqi himoyasi uchun deganmiz. Bizani gaplarimiz qayerda qolib ketdi deb. Suv biqir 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 qaynaydi. Toshib ketsa, uni qaytib ichiga solib qo'ya olmaysizlar. Xalqqa ham jonidan to'ydirmanglar. Erkinlik beringlar, arzonchilik beringlar, xalq ham yashasin. Prezident janoblari amaldorlarga yashil koridor ochib berdilar. Ular saryoda sirpanyapti. Amma bitta kambag'allar o'lib ketsa hech kimning ishi yo'q. Salomat bo'lasizlar.